Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun. Mana hozir bizga Chirchiqqa ofisga Ra'no opa keldilar. Judayam bir zo'r xushxabar bilan keldilar. Ra'no opa, assalomu alaykum, o'zingiz bir Alaykum assalom. gapirib bering, iltimos. Samarqand viloyatida mani bir bemorim bor edi, Nurobod tumanida. 15 yil farzandi yo'q edi. Shu farzandli bo'ldi, 18 may kuni tug'di, o'g'ilchali bo'ldi. Криоп, ertaroq endi tug'ildi bola, 8 oydan sal oshib. Hozir holati yaxshi, роддом dan chiqishdi, ota onasi ham xursand. Delight Deluxe ikkita bergandim. Keyin bitta Коробка? Ikki коробка и bitta qora зубной pasta. Bo'ldi, shu bilan eriga Perfectum Vitality, ikkita Smart. Ayoli faqat Delight ishlatdimi, boshqa hech narsa Yo'q. bermadingizmi? И qora зубной pasta berdim unga. Shu ham ichib yurdi, ham orqa tarafdan tampon qo'ydi, gemorroy bo'lgani uchun. Delight Deluxe anada shu женский bo'yicha. Так, anaqa. Homiladorlik payti hammasi yaxshi o'tdi? Ha, yaxshi Faqat o'tdi. kir yuvgani uchun to'g'ri Shu erta kir yuvibdi o'zi, to'rt donagina kir yuvdim deydi. Shu kir yuvib, кровотечение boshlandi, suv ketdi. Keyin Samarqand shahrida tug'di. 8 may kuni 20 kun saqlab turdi. Suv ketsa ham 30% suvi bor edi. Keyin shu ana bilan vaqti kelib, og'riqlar oshlanganda tug'ildi bola. Hozir endi Muhammadjon ismini qo'yishdi. Ha, iloyim katta yigit bo'lsin, qori yigitlardan Yigitlarimiz bo'lsin. kelsin. Hozir endi aytyapsiz, shunaqa murojaatlar ko'payib ketdi. Ha, rosa ko'p, 16 yillik, 18 yillik farzandi bo'lmaganlar bor. Boshladim endi davolashni. Hozir video ko'rsatdingizku bitta nimani. Bolanimi? Yo'q, bolani emas, haligi Feruza degan Delight ayollik. Deluxe. Ha, Delight Deluxedan shu anavilar ketyapti, siydiklarni yig'adi, ichidan qon, toshlar, mayda qumlar chiqyapti ekan. O'sha videorolik. Og'riqlar kuchli, ko'kraklarida ayniqsa og'riqlar bor, qovoqlarida месячный kelganda rosa kuchli og'riqlar bo'lar ekan. Hozir mana hali 18 kunigina bo'ldi, месячный kelibdi, og'riq yo'q dedi, rahmat deb. 18 kunda hayzi kelgan, og'riqsiz, yaxshi bo'lgan a? O'sha videoroliklarni ham tashlab berasiz. Tashlab beraman. Rahmat, iloyim juda ko'pchiliklarga sababchi bo'ling. Nasib, nasib. Hop, ezgulik yo'lida charchamang. Hammasiga shifosini bersin. Iloyim. Sog' bersin odamlarimiz.